Bu детский chemodanimizda 70 kilogacha og'irlik ko'taradi. Mana fakt. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizada yengilliklar детский chemodan pandali keldi. Kelinglar, qisqacha обзор qilib beraman. Ushlaydigan joyi bor, o'tirib olib bemalol bola ushlab ketadi. Materiali polipropilen. Ichlari keng, bemalol ручной ga olib kirsa bo'ladi va albatta ремешок i bor. Bu nimaga kerakligini hozir ko'rsatamiz. Mana qilib taqiladi. Hozir bitta tortib uchirib ko'ramiz. Rangiga kelsa, to'rt xil rangda kelgan. Narxiga kelsa, bu sifatli narsa, atigi 500 ming so'm. Kimga shunaqa детский chemodanlar kerak bo'lsa, bunaqasi faqat Chemodan Lightda.